Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akıbetu lil muttakin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed. Ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Amma ba'd. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Muhterem, aziz mu'min Müslümanlar, aziz yurttaşlar. Allah'ın merhameti bilen, bugün siz azizler bilen, önceden beri kutup turgan bu mavzuda sohbet kılmakçımız. Yine ham to'g'ri qilib aytsam, bir o'ta nozik bir masalada xalqimizga, mu'min musulmonlarga, xususan ahli ilm, talibi ilm, dini xodimlarimizga murojaat qilishlikni iroda qildik. Anchadan beri bu murojaatni qilmoqchi bo'lib yurgan edim. Mavridini, o'z vaqtini kutib, mana bugun Alloh nasib qilgan kun ekan, mana shu murojaatni qilishlikka qaror qildim. Ushbu sohbatni qilishlikdan oldin bir narsani iltimos qilmoqchimanki, sohbatim biror bir shaxsga qaratilmagan. Ya'ni internetda, ijtimoiy tarmoqlarda ertaga O'zbekiston musulmonlari idorasi raisi muftiy falonchi domlaga raddiya beribdi yoki falonchiniga munosabat bildiribdi degan biror bir so'zlarni qo'yib jimjimador qilib buni boshqacha talqin qilishlarini xohlamayman. Shuning uchun avvaldan aytayapmanki, bugungi mana murojaatim, bugungi mana sohbatim yakka biror bir shaxsga qaratilmagan. Balki bugun jamiyatimiz uchun, barcha mu'min musulmonlar uchun, xususan mana o'zim uchun ham kerak bo'lgan bir murojaat. Agar buni bugun gapirmasak, bugun shu muammoni oldini olmasak, ertaga juda katta-katta muammolarga, fitnalarga sabab bo'ladi. Shuning uchun Allohning marhamati bilan bugun sizlarga ushbu murojaatni yo'llamoqchiman. Bu mening noqis aqlimdan emas azizlar. Balki bu gaplar shariatning gapi deb qabul qilasiz. Bu birgina kitobdan emas, balki bir nechta kitoblar jamlanmasi va bir nechta ulamolar fikridan kelib chiqib, O'zbekiston musulmonlar idorasi ulamolar nomidan aytilyapti. Shuning uchun buni fatvo sifatida qabul qilishlarini so'raymiz. Shiddat bilan o'tib borayotgan bu murakkab davrimizda ilm, fan taraqqi topib, ko'plab yutuqlarga erishyapmiz. Allohga shukr, yurtimizda juda katta islohotlarni guvohi bo'lib turibmiz. Qaysi jabhadagi islohotlarni ko'rmaylik, hammasida o'sish bor. Iqtisodiy islohotlar deymizmi? Yoki bo'lmasa, ta'lim sohada islohotlar, yoki bo'lmasa, sog'liqni saqlash, siyosiy islohotlar, hammasida katta o'zgarish, katta o'sish bor. Xususan dini sohadagi islohotlarni bugun gapirib, uni shukronasini ado qilishlikka ojizmiz. Qancha-qancha orzularimiz amalga oshmoqda. Yurtimizda Qur'on ta'limi amalga oshirildi. Bir nechta joylarda, bir nechta makonlarda, bir nechta hududlarda alhamdulillah Qur'on va tajvid o'quv kurslari ishlab turibdi. O'tgan yilda o'zida 40 mingga yaqin fuqarolarimiz Baytullohni ziyorat qilib, umra qilish baxtiga musharraf bo'ldilar. 12 mingdan ziyod mu'min musulmonlar haj amalini bajardilar. Allohga shukr. Dinimizga, e'tiqodimizga berilgan imkoniyatlar bu juda katta Allohning ne'mati. Din erkinligi, vijdon erkinligi, e'tiqod erkinligi va qolaversa so'z erkinligi kabi iboralarni bugun bemalol hayotga tatbiq qila olyapmiz. Ammo aytib qo'yishimiz kerak bo'ladiki, shuning barobarida keyingi paytlarda dilni xira qiladigan foydasiz tortishuvlar, nizolar ham avj oldi. Bu kabi tortishuvlar insonni foydali ilm olishdan uzoqlashtirib, umrini behuda o'tkazishga sabab bo'ladi. Eng yomoni ushbu tortishuvlar diniy mavzular atrofida bo'layotgani. Ijtimoiy tarmoqlarda ko'rsangiz, diniy mavzuda tortishuvlar, diniy mavzuda munozaralar ko'payib ketdi. Va albatta bu odamlar orasida turli tafriqalarga, tushunmovchiliklarga sabab bo'lyapti. Bugungi kunda ijtimoiy tarmoqlar tortishuvlar maydoniga aylanib qoldi. Ayniqsa yoshlarni o'zaro bahslashib tortishayotganini tez-tez guvohi bo'lmoqdamiz. Bular orasida ba'zi ahli ilm kishilarni borligi insonni qattiq iztirobga soladi. Ba'zi ahli ilmlarimiz voqelikka qaramay turli gaplarni aytishlari tortishuv va muhokamalarni keltirib chiqarmoqda. Bu ham fitnaga sabab bo'lyapti. Yana ustoz ko'rmasdan, hali diniy ilmlarni yaxshi o'zlashtirmay,
din nomidan gapirayotganlar ham uchrab turibdi. Ular umuman voqelikni tushunmasdan har xil qo'shtirnoq ichidagi fatvolarni aytayotganliklariga guvoh bo'lmoqdamizki, bu fatvolar juda katta fitnalarni keltirib chiqaryapti. Va bularning bu gap so'zlaridan keyin juda ko'pchilikning fikri dinga, xususan ahli ilmlarga nisbatan salbiy fikr paydo qilishga sabab bo'lyapti. Go'yoki mana shunday gapirayotib xato qilgan domlalar bular xuddi go'yo din mana shular deb tushunib qolinyapti. Va barcha ahli ilmlar mana shunday deb o'ylanyapti. Natijada ular qatorida Allohning diniga xolis xizmat qilayotgan taqvoli, parxeskor, olim ustozlarni ham o'shlar qatorida ko'rinib qolinishi bu juda musibat. Shuning uchun bugun biz mana shu narsalarni to'xtatishlikka ijtimoiy tarmoq bo'lsin yoki biror bir majlis bo'lsin, masjid bo'lsin, minbar bo'lsin, qanday gapirishlikka imkon berib turgan makon bo'lishdan qat'iy nazar, har bir gapirguvchi, har bir bahs qiluvchi o'zimizni isloq qilishligimizga chaqirmoqchiman. Agar biz bugun to'g'ri imkoniyatlardan foydalanmasak, ertaga Allohning huzuriga borganda hammamiz javob beramiz. Din azizlar tortishuv, munozara, haqorat, bir-birini kamsitish, biridan birini ustun qo'yish, sendan men olimroqman deb tortishuvlar uchun kelgan din emas. Din bu nasihat azizlar. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam ad-dinu nasiha deganlar. Din bu nasihatdir. Ana shu qoidaga muvofiq biz bugun juda ham muomalamizda ehtiyot bo'lishligimiz kerak. Keling, shariatimiz bu haqida nimalar degan? Mana bu narsani o'rganaylik. Avvalo Qur'onga murojaat qilsak. Qur'oni Karimni Nahl surasining 125-chi oyatida Alloh shunday marhamat qiladi. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Bismillahir rohmanir rohim. Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal maw'izatil hasana wajadilhum billati hiya ahsan inna rabbaka huwa a'lamu biman dhalla an sabilihi wa huwa a'lamu bil muhtadin. Alloh aytibdi, Rabbingni yo'liga hikmat va yaxshi mav'iza ila da'vat qil va ular ila go'zal uslubda mujodala et. Albatta Rabbing o'z yo'lida adashganlarni o'ta bilguvchi va hidoyat topguvchilarni ham o'ta bilguvchidir. Ushbu oyati karima Alloh azza va jallani bizga da'vat qilish uslubini o'rgatgan ta'limi. Ushbu oyat Rasulimiz alayhissalotu vassallamni insonlarni da'vat qilishda mazkur 3 ta sifatga amal qilishga buyurmoqda. 3 ta sifat bo'lishlikka, ya'ni Allohning yo'liga chaqirishlikda hikmat, mavizai hasana bo'lishlik va ular bilan chiroyli muomala qilishlikka chaqirilyapti. Oyatdagi bo harfi arab tili qoidalarida mulobasi deyiladi, ya'ni hamroh bo'lish. Agar shu qoidaga muvofiq biz tarjima qiladigan bo'lsak, mana shu ud'u ila sabili robbika bil hikmati deganda mana shu bo harfini qo'shilishligi hikmat bilan mu'izai hasana bilan deganimizda mana shu bilan hamrohlikda degan ma'no chiqadi. Ya'ni ma'nosi Alloh yo'liga chaqirguvchi kishi hikmat va go'zal mu'iza hamroh bo'lmog'i lozim ekan. Ya'ni Alloh yo'liga chaqirmoqchi kishida 2 ta sifat: hikmat va go'zal mu'iza hamroh bo'lmog'i lozim. Shunda mazkur sifatli insonning so'zi o'tkir, ta'sir doirasi kuchli bo'ladi. Qachoniki hikmat va mu'izai hasana. Ushbu oyat e'tiborimiz qaratadigan bo'lsak, payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamga va'z qilish uslubini o'rgatyapti. Va'z nasihat qilayotgan kishi avvalo vaziyatni to'g'ri baholashi va unga muloyimlik va hikmat bilan yondashmog'i kerak. Shunda maqsadga muvofiq ish qilingan bo'ladi. Oyati karima Makka mushriklari musulmonlarga qattiq azor berayotgan vaqtda nozil bo'lgan. Mana shu oyat, ya'ni siz hikmat bilan mavizai hasana bilan go'zal xulq bilan gapiring degan oyat Makkada musulmonlarda juda qiyin ahvolda turgan paytida nozil bo'lgan. Alloh aytmadiki, sizlarga azor berayotganlarni borib jazosini beringlar. Allohni tanitishlikda ularni o'ldiringlar, ularga azob beringlar demadi. Alloh aytayapti, hikmat bilan, mauizai hasana bilan ularga munosabat bildirishni buyuryapti. Agarki
Mana şu topşırık Müslümanlarga azar beriyatken kafir kimselerge ki çırali nasihat kılıçlıki buyruluyatken bolsa onda Müslümanlarga nispata nasihat kılıçlı kandey bolad. Demek bundan özümüzge yaraşa hulasa alışımız gerek. Nasihatta yumşaklık ve mülayimlik bilen alıp varladı azizler. Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam hiç kaçan dağal, kopal, hakaret kılıçı zat bulmagenler. Sokuçu zat bulmagenler. Ming afsus ki Allah namıdan gapirib hakaret kılıp yubarışlık. Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam namıdan gapirib fahş sözlerini işletip davet kılıçlıklarını hem eşitip kal yapmış. Allah ozu keçirsin. Dinimiz şundey güzel, şundey medeniyet üstüge kurulgen ki asla ağzımızdan bir orta fahş söz çıkmazlık gerek. Kur'an-ı Kerim'de yine müracaat kılamız. Kur'an'da Sure-i Ali İmran'ın 159. ayeti de Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam'ın hakları da Allah şunu dediydi. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. فَبِمَا رَحْمَةٍ مِّنَ اللّٰهِ لِنْتَ لَهُمْ وَلَوْ كُنْتَ فَضًّا غَلِيظَ الْقَلْبِ لَمْ فَضُّوا مِنْ حَوْلِكَ فَاعْفُ عَنْهُمْ وَاسْتَغْفِرْ لَهُمْ وَشَاوِرْهُمْ فِي الْأَمْرِ فَإِذَا عَزَمْتَ فَتَوَكَّلْ عَلَى اللّٰهِ اِنَّ اللّٰهَ يُحِبُّ الْمُتَوَكِّلِينَ. Allah aytyapti Peygamberimiz aleyhisselamga qarab, Allohning rahmati ila ularga muloyim bo'ldingiz. Agar qo'pol, qalbi qattiq bo'lganingizda atrofingizdan tarqab ketar edilar. Bas ularni af eting. Ularga istig'for ayting va ular bilan ishlardan mashvarat qiling. Azmi qaror qilganingizdan so'ng Allohga tavakkal qiling. Albatta Alloh tavakkal qiluvchilarni sevadir. Oyati karimada payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamga Alloh marhamat qilib eslatyapti. Agar Allohning rahmati bilan siz muloyim bo'lmaganingizda, agar sizni qalbingiz qattiq bo'lib, qo'pol va dag'al bo'lganingizda bu odamlar sizni atrofingizga jamlanmasdi degan ma'noda aytayapti Alloh taol. Sahobalarni payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamning atrofiga jamlanishliklaridagi eng katta sabab u zotning o'ta muloyimliklari va dag'al bo'lmaganliklari va kechirimliklari. Oyatning davomida Alloh taolo bas ularni af et, ularni kechiring. Ya'ni ular nima qilgan bo'lsa ham kechiring ularni. Ular uchun istig'for ayting va biror bir ish qilsangiz ular bilan maslahatlashing. Mana bu payg'ambarimiz alayhisolamga aytilyapti azizlar. Rasulimiz alayhisolatu vasallamning yashagan davrlari bilan bugun biz yashayotgan davrni bir taqqoslab ko'raylik. Peygamberimiz aleyhisselamga qancha zulmü istamlar bo'lgan, ham manevi, ham cismani zulümler bo'lgan. Zulümün her kanakası amalga tatbik qilingan. Lekin Peygamberimiz aleyhisselam o da mülayim bo'lganliklari ve sahabeler bilen juda chiroylik muomala qilganliklari uchun ularni her biri bilen u xoh qul bo'lsin, xoh u xur bo'lsin, u xoh boy bo'lsin, u xoh kambag'al bo'lsin, kim bo'lsa hammalari bilan bir xil go'zal muomala qilganliklari sabab payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamning atrofida sahobalar ko'paydilar. Bu hammasi Allohning rahmati. Shuning uchun Alloh aytayapti, Allohning rahmati ila ularga muloyim bo'ldingiz. Chunki payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamni rahmatallil olamin qildi Alloh taolo. Butun olamlarga rahmat qildi. Ana bu narsa bugun bizga kerak azizlar. Bugun eng muhimi biz nihoyat darajada Rasulimiz alayhissalotu vassalomning nomidan gapirayotganimizda u zotning uslublarida gapirishligimiz. U zotni muomalasi kabi muomala qilishligimiz kerak. Abu Hurayra radhiyallohu anhu'dan rivoyat qilingan hadis sharifda payg'ambarimiz alayhissalotu vassalom aytadilarki, "Inna hada din yusrun va lan yushadda din ahadun illa ghalabahu fasaddidu va qaribu وأبشروا ويسروا واستعينوا بالغدوة والروحة وشيء من الدلجة رواه النسائي. وشبو حديثة رسول مز عليه السلام رحمة قلب أي تبتلر در حقيقة بو دين ينجلدر برار كشه ديني قين لاشترسا ونه مغلوب قلد شنده يكن تغرب ولين يقل لشين بشارت بيرين ينجل لاشترين وإرتلاب وزوالدن كين hamda tunning bir qismida ibodat bilan yordam so'ranglar dedilar. Ushbu hadisi sharifda payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam
dinimizni yengil din ekanligi, u buni qiyinlashtirmaslikka buyuryapti. Dinimiz juda yengil azizlar. Odamlarida baxti saodati uchun yuborilgan. Ammo ba'zi birlar dinni murakkablashtirishligi, din deganda insonlarni juda qiyin bo'lgan topshiriqlar ichiga qo'yib qo'yishligi, din deganda insonni toqatidan ortiqcha bo'lgan takliflarni berishligi, din deganda qandaydir ko'rinishlarni, qandaydir kiyinishlarni faqatgina ma'lum bir andozalarnigina qo'yib, shundan boshqasi din emas deb qiyinlashtirishlik mana bu Rasulimiz alayhi salatu vasallamning ko'rsatmalariga qarshidir. Agar bunday bo'ladigan bo'lsa, u mag'lub qilib qo'yadi. Bu gap kaminani gapi emas. Bu gap payg'ambarimiz alayhi salatu vasallamning gaplari. U zot shunday dedilar. Albatta, yengillashtirish deganda dindagi ba'zi bir narsalarni olib tashlash emas, balki o'sha dinimizda bir nechta ko'rsatmalar bo'lsa, shuning ichidan yengilrog'ini odamlarga aytishligimiz. Odamlarda esida kelmagan narsalarni, voqelikda yo'q narsalarni ko'tarib, ularni mushkul mashaqqatlarga qo'ymasligimiz kerak. Qur'oni Karimda bir ajib oyat keladi. Fir'avn haqida. Fir'avn bilasizlar, bu tarixda o'zini iloh degan odam. Misrda o'zini iloh, men Allohman, ilohman, robbiman degan odam. Hatto Qur'onda bunga guvohlik beradi. Alloh Qur'onda aytadi: "Sa'izu billah faqala ana robbukumul a'la." Mana shu Fir'avnning so'zi. Fir'avn odamlarga qarab, "Men sizlarni eng oliy robbingizman" dedi. "Eng oliy robbingiz men bo'laman" dedi. "Waqala Fir'avn ya ayyuhal mala'u ma 'alimtu lakum min ilahin ghayri." Fir'avn aytdiki: "Ey ayollar, men sizlarga o'zimdan boshqa iloh borligini bilmasman" dedi. Endi tasavvur qiling shu gaplarini. Bu gapning ma'nosini bir singdirib ko'ring. Fir'avn nima deyapti? "Men eng oliy darajadagi robbiman. Mendan boshqa iloh yo'q" deyapti. Alloh saqlasin, agar hozir biror bir kishi shunday da'vo bilan chiqsa, unga qanday munosabatda bo'lardik? Ozgina xato qilib qo'ygan, ozgina noto'g'ri gap gapirib qo'ygan odamga nisbatan nimalarni o'ylayapmiz? Qanday jazolar qo'llashni taklif qilaramiz? Ammo mana bunday holatni bilganimizda nima bo'lardi? Fir'avn podshoh o'sha davrning eng kattasi, "Men ilohman" deyapti. "Men robbiman" deyapti. Endi Alloh taolo ularni oldiga bir emas, ikkita buyuk payg'ambar, Musa alayhissalom va Harun alayhissalomni oldiga yuboryapti. Mana shu ikkita buyuk payg'ambar alayhissalomlardan Alloh taolo oldiga yuborib, o'zini iloh deyotgan Fir'avn bilan muomala qilishlikni o'rgatyapti. Nima dedi? "Ey Musa, ey Harun, o'zini xudoman deyotgan, o'zini robbiman deyotgan bu Fir'avnni bo'lib, mana shu aytgan tillarini uzib olinglar. Qo'llarini sindiringlar. Oyoqlarini sindiringlar" dedimi? Yo'q azizlar. Allohning buyrug'ini qarang. Musa alayhissalom bilan Harun alayhissalomga o'zini iloh deb atayotgan zolim bo'lgan Fir'avnni oldiga borishlikka amr qilar ekan shunday dedi. A'uzu billahi minash shaytonir rojim. Faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatazakkaru aw yakhsha. Ey Musa, ey Harun, Fir'avnga borib, unga yumshoq so'zlarni aytinglar. Shoyat eslasa yoki qo'rqsa. Subhanalloh. Qarang, Alloh azza va jalla ikkalalariga buyurayotgan buyrug'ini eshiting azizlarim. Zolimlikda Fir'avndan o'tadigani yo'q. Tug'yonda Fir'avndan o'tadigani yo'q. Botirlikda, qahramonlikda, quvvatda Musa alayhissalomdan o'tadigani yo'q. Shijoatda, nutqda Harun alayhissalomdan o'tadigani yo'q. Lekin mana shunday zotlarga, o'ta zolim bo'lgan odamga muomala qilishlikda yumshoq muomala qilishlikni Alloh buyuryapti. Solihlardan biri aytadiki: "Subhanalloh. Alloh taolo, men sizlarni eng oliy robbingizman, men sizlarga o'zimdan boshqa iloh yo'q" degan Fir'avnga yumshoq so'z bilan gapirishni buyurib turganda, "Subhan robbiyal a'lo" deb turgan, "La ilaha illalloh" deb turgan musulmonga qattiq gapirishlikni qanday tushunish mumkin? Kim bizga bunaqa ruxsat berdi? Birorta kishi bir gunoh qilib qo'ysa, uni haqorat qilishlikka kim bizga ruxsat berdi azizlar? Abu Darda radhiyallohu anhu bir kuni ko'chada ketayotib, bir olomon bir insonni to's to'polon bilan urib, unga qo'pol muomala qilayotganini ko'rdi.
Bir adam yerde yatar, kimlerdir onu tepkiler, kimlerdir onu urar yediler. Ebu Darda radıyallahu anh'u ularını borup acıratıp bunday kılmayınlar deyip haliki adam da ularını koludan, alamandan tartıp aldı. Şimdi içinde turganlar, ey uluğ zat, bu günahkar, bu mana bunday, mana bunday işlerini kıldı dedi. Siz ondan nefretlenmeyizsin mi degenleri de Ebu Darda radıyallahu anh'u ularına karab, yok, ben bu adamdan nefretlenmeyim ben. Kılgen işinden nefretlenemem. Sizler kılgen işini tenkit kılıyorlar. Bu adamda unday kılıp cezalamayılar dediler. Biz salbi akıbatlarını aldığını alamız. Günahlarını kapırışımız mümkün. Lekin hiç kimimizde barar bir kişinin kılgen işi için hakaret kılıçlık vakaleti yok azizler. Hakaret kılmaylık. Hamamız hem günahkarımız. Hamamız hem hatakarımız. Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam özlere etkenler. Kullu beni adama hatta onda gelirler. Adam bolası bor ki o hata kılıçıdır. Kim hata kılsa ona hakaret kılaversek. Kim birer bir sözü de hata kılsa onu soksek. Kimdir cemiyette bizge mas gelmeyen birer bir hatta hareketi kılıp koyulsa onu cemiyetten acıratıp onu badnam kılaveredigen bolsek. Onda musulmançilik, birbirimizge bölgen mihri akıbetimiz. Mana bu Peygamberimiz aleyhisselamın kursatması ya ki Allah Hakk Azze ve Celle'nin Kur'an'da birgen büyürüğü Firavun'a bolsa da yakşı gəpirin, yumuşak gəpirin degen sözleri qayırda qaladı. Madami ki bugün biz din namıdan gəpirerekken biz avval uslubunu organiylik. Dini xunik kursatmayın azizim. Dinimizni, güzel dinimizni, güzel ahlak üstüge kurulgen dinimizni ahlaksız kılıp kursatmayın. Yukarıda en birinci ayetki qaytamız. Allah Ta'ala Kur'an'da ud'u ila sabili rabbike bil hikmeti vel mev'izatil hasene dedi. Yani bir neşte kursatmalarını verdi. Yani Rabbinin yoluna hikmet ile davet kıl. Tafsirde aytadı, yoldan murat bu şeriat yolu. Bu yolda adamlar ki dinini doğru düşündürüş ve onların yakışılıkla davet etiş otken uluğ peygamberlerinin sünneti soplanadı. Davet hikmet bilen bularken. Hikmet bilen deyipti. Hikmet o zaman mı? Hikmet bir işini münasip mekan, münasip zaman, münasip fil ile amelge aşırışka aitiledi. Bana şu üç denerse hikmet dediler. Yani yapma adamların fahm alışıge karab, dalil bilen, vakiyeliğini hesabke alab yapırış gerek. O şu yapırıyorken yapıyız o şu cahaya doğru keledi mi? O şu münasip mekan mı? Münasip vakit mi? Ya ki o şu adısız gapirayotgan adamlar aynı şu gapni fahmini tushuna oladı mı? Mana bu narsani hisobga olishligi kerak. Agar voqelikni hisobga olmasdan gapiradigan bo'lsak, unda juda katta qiyinchiliklarga sabab bo'lib qolamiz. Shuning uchun muhim bo'lmagan mavzular, bugun hozir shu paytda muhim bo'lmagan mavzularni chetga surib qo'yib, muhim bo'lgan mavzulardan gapirishimiz kerak. Ibn Abbas radhiyallohu anhu aytadilar: ما حدث أحدكم قوما بحديث لا يفهمونه إلا كان فتنة عليهم. يعني ابن عباس رضي الله عنهما aytibdilar. Sizlardan biringiz biror bir qavmga ular tushunmaydigan so'zlarni gapirmasin, yoqsa fitna qiladi deyapti. Ibn Abbas yana bir so'zlarda aytadilarki, umirna an nukallima an-nasa ala qadri uqulihim. Odamlarga ularni aqllariga qarab gapirishga buyurilganmiz dedi. Bugün biz ko'tarayotgan masala odamlarning aqli qabul qiladimi? Ular shuni tushuna oladimi? Ularning fahmi qay darajada? Siz mavzu qilayotgan auditoriya, ya'ni o'tirgan odamlar shuni qabul qilyaptimi? Mana bu narsani hisobga olish kerak. O'zi vaqtimikin hozir shuni masalani ko'tarishlik. Hozir shu turgan muammo shunikin. Mana buni hisobga olish kerak. Mana shu narsani fiqhul voqi deydi. Ya'ni fiqhul voqi degani vaqiylik fiqhi deydi. Vaqiylikka qarab gapirishlik. Zamonamizning eng ulug' ulamolaridan Taqiy Usmoniy hafizahulloh fiqhul vaqi haqida alohida urg'u beradilar. U zot Ibn Abidin rahmatullohi alayhin Raddul Muxtor asari 5-jildi 359-chi sahifasidagi bir so'zni ishlatadilar. Ya'ni qozilik kitobidan olib naql qilib doim ishlatadilar. Man jahila bi ahli zamanihi fa huwa jahil. Zamonaning holatini bilmagan kishi johildir. Zamonaning holatini bilmagan odam bu johil odam. Bugun qanaqa muammolarni biz ko'tarishimiz kerak? Internetda ko'tarilayotgan muammolar,
bazı notiqlarimiz, bazı xotiblarimizning qilayotgan xutbalari hiç kimde esede yok. Biror bir jamiyatga foydasi kelmaydigan muammolarni ko'tarib chiqilyapti. Mayda chuyda gaplar. Hatto bazı masalalar yolg'iz gapiradigan masalalar. Oilaviy munosabat masalalari, er-xotin masalalari bu ba'zan yolg'izlikda gapiriladigan gaplar. O'tirganlarning yoshlari hisobga olinish kerak. O'tirgan jamoatda yoshlar bo'lishi mumkin, kattalar bo'lishi mumkin, ota bilan bola o'tirgan bo'lishi mumkin, aka-uka o'tirgani bo'lishi mumkin. Ularda birgalikda shu mavzuni ko'tarishligimiz odobmikin? Balkim bu mavzu yolg'iz tartibda o'rgatilar. Mana bu narsani hech kim hisobga olmayapti. Qolaversa siz ko'tarayotgan mavzu bugun eng muhim voqelikmi? Bugun qancha mavzularimiz qolib bir-birimizni haqoratga o'tib ketyapmiz. Bugun jamiyatda bo'layotgan katta-katta muammolarni ko'rib, bilib turib, u muammolarni bir chetga qo'yib, hech kimni xayoliga ham kelmagan, o'ylamagan bir muammolarni, mayda muammolarni ko'tarib, uni eng yuqori darajaga olib chiqib, bir-birimiz bilan aytishib, tortishishligimiz mana shu voqelikni e'tiborga olmaganimiz. Qaysidir bir domlamiz katta muammo qilib tirnoq olishni ko'tarib chiqayotgan bo'lsa, kimdir dasturxon ustidagi qilinadigan duoni tortishayotgan bo'lsa, kimdir foyavzalni qanday kiyishlik haqida yoki tahorat haqida tortishayotgan bir pallada qaysidir bir joyda er xotinini o'ldirib qo'yayotganini gapirmasdan buni haqida gapirishligimiz voqelikni umuman e'tiborga olmasligimiz. Gapiradigan muammolarimiz qancha turibdi? Bugun jamiyatda er o'z xotinini o'ldirib qo'yayapti. U ham musulmonlikni da'vo qilayotgan shaxs bo'lganligi uchun bugun biz gapirishimiz kerak. Men musulmonman deb turgan odam o'z xotinini o'ldirib qo'yishligi, farzand otasiga qo'l ko'tarishligi, kelin qaynonani do'pposlab urayotganligi ijtimoiy tarmoqda tarqatilyapti. Qaynoqa ukasini ayoli bo'lgan kelinini tepkilayotganini ko'rsatyapti. Bu muammoni gapirishligimiz kerak emasmi? Aka-ukalar munosabati tuban holatga kelib, bir-biriga pichoq qadaydigan darajaga kelib qolgani mana bu gapirishligimiz kerak bo'lgan gap emasmi? Bugun qo'shnisi doriga pul topolmasdan farzandini davolay olishlikdan qiynalib yig'lab ko'chada biror bir odamdan yordam so'rab turgan bir paytda uning bir devor qo'shnisi millionlarcha pulni osmonga sovurib dabdababozlik bilan to'y qilayotganini gapirishligimiz kerak emasmi? Gapiradigan muammolarimiz qancha? Bugun yoshlarimizni bir necha foizi oliy o'quv yurtlariga topshirilgan test sinovlarida hatto 2ga yarasha topshira olmaganligi bu musibat emasmi? Buni gapirishligimiz kerak emasmikin? Bolalarimizni o'qishdan, kitobdan uzoqlashib, ma'rifatdan chetlashib qolganini gapirish o'rniga biz kechirasizlar, mustahab tortishib turishligimiz qanday bo'larkin? Mana bu narsa bugun o'sha voqelikni hisobga olmaganligidan, ya'ni zamonaning holatini bilmaganligidandir. Bekorga aytmayaptilar bu gapni. Man jahila bi ahli zamanihi fa huwa jahil. Kim o'z zamonasining holatini bilmasa ekan, u odam johildir. Abu Sa'id Xodimiy Hanafi Dariqa degan kitobda aytadilar. Voiz va fatvo beruvchilar xalqni ahvolini bilishlari, ularning qabul qilish va inkor etishlari, intilishu dangasalik va shunga o'xshash narsalardagi odatlarni bilishlari lozim deydi. Ya'ni aytilgandek, har bir joyning o'z so'zi bor. Har sohani o'z odami bor. Zamonasi, urfu odatini bilmagan kishi johildir. Chunki Zaylai rahmatullahi alayhidan tushunilganidek hukmlar zamon va shaxslarning o'zgarishi bilan o'zgarib boradi. Shayx Yusuf Qorzaviy hafizahulloh o'zini zamonamizdagi fatvolarni o'zgartirish sabablari degan kitobida quyidagi so'zlarni keltiradilar. Inna katiran min al-mashayikh aw al-ulama ya'ishuna fil kutub va la ya'ishuna fil waqi' deydilar. Ya'ni ko'p shayxlar yoki ulamolar kitobda yashaydilar. Voqelikda yashamaydilar. Kitob boshqa, voqelik boshqa. Yana so'zini davom etib aytadilarki, ular o'tganlarning kitoblarini o'qiganlaridek, hayot kitobini o'qimaganlari uchun voqelik fiqhidan g'oyib turlar yoki voqelik fiqhi ulardan g'oyibdir. Shuning uchun ularning fatvolari xuddi qabrdan chiqqandek keladi.
ulug' zotlardan rivoyat qilingan bu naqllar ayniqsa bugungi kun uchun muhim ahamiyat kasb etadi. O'sha voqeilikni bilmaganligimiz, kitob bilan hayotni solishtira olmaganimizdan odamlarni turli tafriqalarga, turli o'y-fikrlarga olib qo'yapmiz. Bizni aytayotgan bir gapimiz ba'zi bir oilalarni tubdan o'zgartirib yuborishligi, hatto ba'zilar orasiga nizo solib qo'yishligini umuman hisobga olmayapmiz. Bugun voqe bo'lib turgan holatdan kelib chiqib gapirishligimiz kerak. Ilmli kishilar avvalo o'zlari vaziyatni to'g'ri baholab, uni to'g'ri tahlil qila olishlari va shunga qarab xulosa chiqarishlari lozim. Xulosalarni bayon qilishda esa uning oltin qoidalariga amal qilish kerak. Gapirishning oltin qoidalari bular qaysilar? Joy, holat va miqdorni hisobga olish bilan bo'ladi. Boshqacha qilib aytadigan bo'lsak, qayerda qanday qancha gapirishni bilish lozim. Mana shu qoidalar buzilganda ko'pincha turli noqulayliklar kelib chiqadi. Oyatda Alloh taolo Robbingni yo'liga yaxshi mavize ila da'vat qil dedi. Da'vat qilishni ham o'z yo'li va qonun qoidalari bor. Har kimni ham o'zicha bu ishni mutaxassis bo'lmay turib kirishga haqqi yo'q. Nasihat qilmoqchi bo'lgan kishi avvalo ilmli, boshqalardan oldin o'zi nasihatlangan ustozlardan ko'rsatmalar olib, ularni tazkiya va ijozatlariga ega bo'lmoq lozim. Eng avvalo o'zi nasihatlangan bo'lsin. O'zi gapirayotgan gapga o'zi amal qilmasa, o'zi badxulq bo'lib odamlarni chiroyli xulqqa chaqirsa, o'zi odamlarni sabrga chaqirib o'zi besabrlik qilsa, odamlarni haqiqatga, birovlarning haqqidan qo'rqishlikka chaqirib o'zi birovlarning haqqiga xiyonat qilsa yoki vahokazo holatlar bo'lsa, bu mavize qiladigan odamni odobiga to'g'ri kelmaydi. Har bir ishning o'z egasi va mutaxassis bo'ladi. Biror ishga layoqatsiz mutaxassis bo'lmay kirishish doimo kulfat keltiradi. Shuning uchun bu vazifani ham o'zlari bilgan holda o'z mutaxassislari qilmoqligi kerak. Oyatda yana Alloh taolo aytibdiki, va ular ila go'zal uslubda mujodala eting. Mujodala tortishuv. Chiroyli uslubda tortishing. Bahrul Ulum tafsirida haqni izhor qilish sharti bahs qilsa bo'ladi deydi. Ya'ni haqni izhor qilish uchun bahslash kerak. Munozara qilishlikda tortishishlikda ham o'zini odobi bor. Ulamolar orasidagi munozara avval ham bo'lgan azizlar. Avval ham tortishgan, bugun bitta bizda emas. Qadimdan ulamolar fikr almashadi. Bu faqatgina dinda emas, hatto dunyoda ham. Dunyoviy ilmlarda ham ba'zi qonun qoidalarda bir-birlarini fikrlarini o'rtaga munozara qilib, tashab, qo'llab yoki bilmasa qarshi fikr bildirish mumkin. Lekin munozaraning ham o'z odobi bor. Har ikki tomon munozara qilarkan eng birinchi ba'zi bir odoblarga rioya qilish kerak. Tortishishligimizda, munozara qilishligimizda Alloh uchun bo'lish kerak. Mana shuni aytadiki, mana odobida hozir internetda munozara qilayotganlarga aytamizki, siz munozaringizni o'zingiz yakka tartibda ko'rishib qiling. Internetda turib olib bir-birini haqorat qilishligi bu munozara emas. Internetda bu domla chiqib narigi domlani butun umr mobaynida qilgan kamchiligini topib, josuslik qilib, qayerdandir surishtirib, sen mana bunday ishlarni qilgansan deb uni haqorat qilishligi yoki uni ba'zi so'zidan ba'zi kamchiliklarni topib olib, sen mana bu so'zda xato aytding deb aytishligi yoki bu domla unga mana shunday javob berishligi bu munozara emas, bu faqatgina fitna. İşte ulamo shunday qilib tursa, ularning muxlislari ham bir-birlari bilan mana shunday janjallashyapti. Ijtimoiy tarmoqlardagi izohlarni o'qisangiz, biri buni tarafini olib, ikkinchisi buni tarafini olib, bir-birini xuddi ustozlari qanday haqorat qilgan bo'lsa, xuddi shunday haqorat qilyapti. Ularga xuddi bir ko'rkaroni ergashib, bir ko'r murid bo'lib, buni gapi to'g'ri, mana buniki noto'g'ri, faqat menikini ustozim to'g'ri gapiryapti degan o'y bilan narigi tomon bir-biriga haqorat qilyapti. Qolaversa, bu munozara omillarda ishi emas edi. Bu ulamolarning ishi edi. Avvallari qanday bo'lgan? Avval ulamolar, ustozlar biror bir narsani munozara qilsa, odob bilan, axloq bilan munozaraga chaqirganlar. U tomon ham odob bilan qabul qilganlar, tayinlangan bir vaqtni belgilashib, namozga, xayrli ishga va foydali, manfaatli ishlarga zarar yetkazmaydigan qulay bir fursatni topib, qo'llarida kitoblari bilan, hujjatlari bilan kelib, bir-birlarining haqqlariga duo qilib, mana bu taqsirsiz aytgan gap, mana o'qigan kitobda mana bunday ekan desa, bunisi o'zini kitobini ko'rsatib, yoki ikkalalarining munozarasini hal qilib berishlik uchun o'zlaridan peshqadamroq bo'lgan ustozni ham o'rtaga hakam qilib qo'yib, ana buni hal qilishgan.
Şundan keyin xato qilgan tomon tan olib, narigi tomonni g'olib deb bilmasdan, balki ikkisi Alloh uchun bo'lganligi uchun bir-biriga quchoq ochib, haqqiga duo qilib ketishganlar. Hozir qanday bo'lyapti? Men to'g'riman deyapti. Sen noto'g'risan. Faqat meni gapim to'g'ri, sen noto'g'ri gapiryapsan. Yo'q azizlar, bunda bu nazara bo'lmaydi. Men internetda bir-biriga munozara qilib, bir-birini haqorat qilayotgan hamma domlalarni insofga chaqiryapman. Aziz ustozlar, talibi ilim bo'lasizmi? Ustoz bo'lasizmi? Domla bo'lasizmi? Internetda, ijtimoiy tarmoqda bir-biringizni haqorat qilmang, iltimos. Mart bo'lsangiz, ko'rishib, bir-biringiz bilan o'tirib, har qancha gapingiz bo'lsa gaplashib oling. Lekin xalqni chalg'itmang. Yurtni, xalqni ikkiga bo'lmang. Bir-biriga dushman qilmang. Ulamolar aytadiki, munozara qilishlikda quyidagi odoblar bo'lish kerak. Birinchisi, niyatni chiroyli qilsin. Ya'ni bahsga kirishdan oldin har ikki tomon haqni maqsad qilish lozim. O'zini ko'rsatib qo'yish, raqibni pastga urish yoki boshqa g'arazlardan uzoq bo'lgan holda harakat qilmoqligi kerak. Zero hadisda aytganidek, hamma amallar niyatga bog'liq. Niyatni isloq qilishlik kerak. Qolaversa, payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamdan hadis eshitganlarni aytadilar. Ka'b ibn Malik radhiyallohu anhu aytadilar: "Men Rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan quyidagi so'zni eshitdim. U zot aytdilar: "Man talabal ilm li yujariya bihi al-ulama aw li yumariya bihi sufaha aw yasrifa bihi wujuhan nasi ilayhi adkhalahu Allahun nar" dedilar. Ravohi Tirmiziy. Ya'ni Ka'b ibn Malik aytibdilar, payg'ambarimiz alayhisalom shunday dedilar: "Kimki olimlar bilan tortishish yoki ahmoqlar bilan bahslashish yoxud odamlarni o'ziga qaratish uchun ilm olgan bo'lsa, Alloh uni dozaxga kirgizadi" dedilar. Azizlar, ilmni bir-birimiz bilan tortishish uchun o'qimaganmiz yoki bo'lmasa ahmoqlar bilan bahslashish uchun o'qimaganmiz. Agar siz muhtaram zotni kimdir ahmoqona bilan haqorat qilayotgan bo'lsa, eskitdan qolgan qoida bor-ku, ahmoqqa sukut degan. Sukut saqling. Kim bilan bo'lsa tortishib, urushishlik uchun ilm o'qimaymiz. Agar shu holat bo'lsa, Imom Termiziy rivoyat qilgan mana bu hadisga muvofiq, Alloh saqlasin, dozaxga loyiq bo'lib qolinadi. Hujjatul Islom Abu Gomid G'azzoliy rahmatullohi alayhini oldiga bir-birini yomonlab, obro'sini to'kadigan ikki ilmli odamni olib kelishgan ekan. Bir-birini doim yomonlab o'tirar ekan. U mahalda internet bo'lmagan, minbarda turib bunisi uni yomonlaydi, bunisi buni yomonlaydi, aybini topadi. Har ikkalasini Abu Hamid G'azzoliy rahmatullohi alayhi chaqirib so'ragan ekanlar. O'zi ikkingizning maqsadingiz nima? Nima maqsad bilan bu ishlarni qilyapsizlar? Ikkalasi ham odamlarga dinni o'rgatish debdilar. Shunda ha, shundaymi? Bo'lmasa odamlar dinni sizning qo'lingizdan o'rgandi nima yo, buning qo'lidan o'rgandi nima degan ekanlar. Ya'ni maqsad shu bo'lgandan keyin. Shuning uchun aslida maqsadimiz nima? Dinni chiroyli ko'rsatishmi? Unda men ko'rsatamanmi? Boshqa birodarimiz ko'rsatadimi? Nima farqi bor? Lekin bir-biringiz bilan tortishib, haqoratlashmang. Ikkinchi odobni aytadilarki, tortishlikdan maqsad haqni ro'yobga chiqarish. Ya'ni bu borada Imom Abu Hanifa rahmatullohi alayhining o'g'liga qilgan nasihatini keltirish bilan kifoyalanamiz. Imom Abu Hanifa rahmatullohi alayhi o'g'li Hammodni bir munozara qilib turgan joyida ko'rib, munozara qilishdan qaytardi. Munozara qilmang, tortishmang dedi. Shunda o'g'illari hayron bo'lib, "Ey otajon, o'zingiz shu ishni qilasiz-ku, uni mendan qaytarasizmi?" dedi. Shunda Abu Hanifa rahmatullohi alayhi aytgan gaplari bor ekan. Bugun shu gaplari siz bilan bizga ham azizlar. Abu Hanifa shunday degan ekanlar: "Biz munozara qilganimizda xuddi boshimizda qush turganidek, ya'ni ehtiyot bo'lib, qush boshingizda qush tursa qanaqa o'tirasiz, uchib ketmaydigan darajada o'zingizni ushlaysiz. Boshimda qush turgandek ehtiyot bo'lib, sherigimizni toyilishidan qo'rqib ketardik. Siz esa munozara qilayotganingizda sherigingizni toyilishini xohlaysiz. Gohida sheringingizni kufriga ham rozi bo'lasiz. Bu esa o'ta xatarli ishdir. Chunki kufrga rozi bo'lish ham kufr. Mana shu narsani maqsad qilgan kishi sheriga kofir bo'lishdan avval o'zi kofir bo'lib qoladi" dedi. Ya'ni munozara qilayotganda kutib turar ekan, "Ha, hozir og'zidan bir kufr gap chiqsa edi, darhol uni kofirlikka hukm qilsa. Hozir shu narsa bo'lmayaptimi? Internetda, ijtimoiy tarmoqda o'tirib olib birini biri kufrga hukm qilishlar bo'lmayaptimi azizlar? Tortishayotganlar
İctimai tarmoqda ikkinchi tomonni xato qilishni kutmayaptimi? Bu qanaqa munozara? Munozara qilishdan maqsad yoningizdagi do'stingizni xatosi bo'lsa to'g'rilash yoki o'zingizni xatoingizni to'g'rilash emasmi? Afsuski, bu odob yo'q. 3-chi odob. Munozara imkon qadar xilvatda bo'lishligi kerak. Zehn va fikrni musaffo bo'lishligi, haqiqatni topilishi va fahm xotirasini jamlash uchun xilvat kerak. Agar tortishish kerak bo'lsa, xilvatda qiling. Odamlar aralashmasin, bilmasin. Ikkingiz o'tirib, xilvatda xohlagancha tortishing. Tashqariga chiqqanda buni to'xtating. 4-chisi yetarli bilimga ega bo'lish. Ya'ni ilimsiz holatda tortishmang. Siz o'zingizning ilm darajangizni bilib, siz tortishmoqchi bo'lgan odam ilmi sizdan ziyoda bo'lsa, yaxshisi bu bilan tortishmang. Unda siz qaysarlik qilayotgan va kibrga ketgan bo'lasiz. Onun için albatta ilim bo'lish kerak. Çünkü Allah Kur'an'da aytadi: "Sa'izu billah va la taqul lima tasifu alsinatukum al-kadhiba hada halalun va hada haram litaftaru ala Allohi al-kadhiba innal ladina yaftaruna ala Allohi al-kadhiba la yuflihun." Allohga nisbatan yolg'on to'qish uchun tillaringiz vasib qilgan yolg'onni gapirib, bu halol, bu harom deyavermanglar. Albatta Allohga nisbatan yolg'on to'quvchilar najot topmaslar. Mana bu bizga hujjat. Bilib bilmasdan o'zimizdan o'zimiz mana bu halol deymiz, mana bu harom deymiz, og'zimizga kelgan gapni gapiramiz. Bu oyatda ko'rsatib turibdi azizlar. Mana bu narsadan qaytish kerak. Tortishayotgan odamda 5-chi odobi sabrli bo'lish. Sabr bilan gaplashadi munozarada. Qaysinimiz sabr qilyapmiz? Sabr chegarasini buzib haqoratga o'tyapmiz. Fahshga o'tyapmiz hattoki. Alloh bizni kechirsin. Bunaqa tortishuvlar mumkin emas. 6-chisi bir narsani esdan chiqarmasligimiz kerak. Eng asosiy qoida. Birodar, siz tortishayotgan odam ehtimol ilmli emasdir. Siz umuman ilmda bo'lmagan odam bilan tortishyapsiz yoki bo'lmasa dinda bo'lmagan odam bilan gaplashyapsiz. Esingizdan chiqarmang. Hidoyat yo'li inson qiladigan ish emas. Alloh Qur'oni Karimda aytadiki: "Sa'izu billah innaka la tahdi man ahbabta walakin Alloh yahdi man yasha wa huwa a'lamu bil muhtadin." Albatta sen o'zing sevgan kishingni hidoyat qila olmaysan, lekin Alloh kimni xohlasa o'shani hidoyat qiladi. U hidoyatga yuruvchilarni yaxshi bilguvchi zotdir. Ya'ni siz kimidir xohlab hidoyatga savora olmaysiz. Bizning vazifamiz yetkizib qo'yish. Lekin hidoyat Allohdan. Shuning uchun ham la ikroha fid din degan qoida bor. Dinda majburlash yo'q. Biz chiroyli so'zlar bilan munozarani shunday qilishimiz kerakki, qo'pollikni bir chetkiga qo'yib, chiroyli bahs qilishimiz kerak. Ya'ni munozara qiluvchi o'zidan odamlarni dindan uzoqlashtirmagan holda qilish kerak. Qo'pollik qilish, hamsuhbatini yerga urish, jinsi, yoshi kasbi yoki millatini shama qilmasdan nasihat qilish kerak. Hozir qanday bo'lyapti? Kasbini gapiryapmiz. Millatini gapiryapmiz. Qanaqa undagi illat bo'lsa gapiryapmiz. Buni qilishga haqqimiz yo'q. Bu qanaqa targ'ibot, bu qanaqa da'vat, bu qanaqa munozara, bu qanaqa din tarbiyasi? Bunday qilmaslik kerak. Munozarada jiddiy e'tibor beradigan yana bir tomoni borki, bu maqsadga erishish yo'lida har qanday vositalardan qo'llash mumkin deb hisoblab olinadi. Ba'zilar maqsadga erishish yo'lida nima qilsam ham to'g'ri bo'laveradi deb o'ylashadi. Natijada aldov, yolg'on gapirish, yolg'on guvohlik berish, dalillarni noto'g'ri ishlatish kabi dinimiz harom qilgan ishlarga ham qo'l uriladi. Bunday qilmaslik kerak. Yana qaytarib aytayapman, birodar, hidoyat sizning qo'lingizda emas. Alloh xohlagan hidoyat bo'ladi. Agar qo'lida bo'lganida edi payg'ambarimiz alayhisalom amakilari Abu Tolibni musulmon qilib yubordilar. Abu Tolib iymonga kelmadilar. Imkoniyati bo'lmadi. Bu payg'ambarimiz alayhisalom shuncha harakat qilsa, mana oyatda aytibdi. Siz o'zingiz sevgan kishilaringizni hidoyat qila olmaysiz, deyapdi. Allohdan ekan. Siz o'zingizni nuqtai nazaringizdan kelib chiqib chiroyli gap bilan dinimizni chiroyli ko'rsating, lekin munozara qilib uni haqorat qilmang. Bu jamiyat azizlar, siz bilan biz yashayotgan jamiyatda har xil toifadagi har xil kasbni egalari bor. Bugun u kasb
egasi bilan tortishib urushsak, ertaga bu kasb egasi bilan tortishib urushsak, sen qilayotgan ishing shariatga muvofiq emas deb uni haqorat qilsak, seni ko'rinishing bundoq deb uni haqorat qilsak, seni yurishing bundoq deb haqorat qilsak, seni gaping bundoq deb haqorat qilaveradigan bo'lsak, unda musulmon odobi payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamning husni xulqi qayerda qoladi? Biz shunday bo'laylikki, bizni hamma sevsin. Dinimizda bo'lgan ham, dinimizda bo'lmagan ham, musulmon bo'lgan ham, musulmon bo'lmagan ham, ibodat qilgan ham, ibodat qilmagan ham, to'g'ri yo'lda yurgan ham, hatto noto'g'ri yo'lda yurgan bo'lsa ham, u bizni sevsin. Biz shunday muomala qilaylikki, bizning muomalamizda, bizning odobimizda payg'ambarimiz alayhissalomning muomala odobini ko'rsin. Ana bu bizning go'zal xulqimiz bo'ladi. Azizlar, bugun qo'limizdan kelganicha yana bir karra biz sizlarga iltimos qildik. Men o'ylaymanki, ustozlarimizning kattalari bizni to'g'ri tushunadi. Men birorta bir shaxsni nazarda tutganim yo'q. Falonchi degan ismni ishlatganim yo'q. Biror bir odamni iroda ham qilganim yo'q. O'zimdan boshlab dinni xizmatidaman deb turgan hammalarimizga yoki dinni muhib sevuvchiman deb turganlarga yoki men muxlisman deb bir-biri bilan tortishib turganlarning hammasiga O'zbekiston musulmonlari idorasini bugungi ko'rsatmasi, bugungi tavsiyasini omonat olarak yetkazib qo'ydim. Hammamizni shu qavullarga amal qiladigan qilsin. Bir-birimizga mehr oqibatli qilsin. Bir-birimizni yaxshi ko'ruvchi qilsin, yurtimizni tinch qilsin, farzandlarimizni hidoyatli qilsin, ilmli, taqvoli qilsin. Shu o'rinda ba'zi bir yosh domlalarimiz tomonidanmi yoki ahli ilmman deb turib, bizga tobi bo'lib, noto'g'ri gap gapirib qo'ygan, kimnidir dilini og'ritgan, kimgadir azor berganlarimiz bo'lsa, ular nomidan men uzr so'ray. Xodimlarimizni bilmasdan qilgan kamchiliklarini dinda xatosi deb qabul qilmang. Shaxslar xatosi. Shaxslar xatosi esa uzr ila yubiladi. Uzrimizni qabul qilgaysiz. Alloh hammamizni hidoyatda qilsin.